hammaga assalomu alaykum biz bugun mana grafik dizayn bo'yicha bo'lib o'tadigan bepul intensivimizni boshladik mani ismim turgunov ravshan men click schoolni direktoriman va bugun sizga teoriya qismini sizga aytib o'taman bu intensivimiz grafik dizaynga tegishli lekin undan oldin esa biz ko'p web dizaynga tegishli bo'lgan intensivlar o'tkazganmiz va qisqa vaqt ichida ko'p yangi narsalarni o'rgangan bizning o'quvchilarimiz bu safar esa xuddi shunaqa bo'ladi degan umiddamiz va siz uch kun ichida smm dizayn qilishni o'rganasiz bazaviy уровен xullas hozir esa biz р теорияni o'rganamiz bizning bosh kuratorimiz esa suhrob aka suhrob aka juda judayam katta professional va grafik dizayn sohasida bir necha yildan beri ishlaydila va sizga qanaqa qilib fotoshopda smm postlarni va dizaynlarni qilishni o'rgatadilar bugun esa biz faqat teoriyani o'rganamiz ertadan sizlarda praktika boshlanadi bugun man sizga grafik dizayn nima qayerda ishlatiladi va qanaqa turlarga ega va yana qanaqa programma ishlatiladi grafik dizayn uchun va barcha savollarga javob berib ketaman savollarga javob berib o'taman va juda ham qiziqarli bo'ladi hammanglarga sabr tilayman okay boshladik grafik dizayn bitta mana gap biz tanlaganmiz mana shu gap orqali siz asosiy tushunchaga ega bo'lasiz oddiy qilib aytganda bu tasvirlar orqali fikrlar ma'no va qadriyatlarning ko'rsatishdir ya'ni siz o'zizni fikringizni surat orqali dizayn orqali ko'rsatsangiz bu grafik dizayn bo'ladi grafik dizayn kasbi o'zbekistonda judayam katta talabga ega va turli xil uni yo'nalishlari bor okay boshlaymiz grafik dizayn asosiy yo'nalishlari biz ko'p vakansiyalarni analiz qilib chiqdik va oltita eng asosiy yo'nalishlarni biz tanladik bu yo'nalishlar brending reklama grafikasi smm keyin foydalanuvchi interfeys ui deyiladi user interfayse keyin bosma qadoqlar dizayni va illustrator oltita yo'nalish aslida yo'nalish sal ko'proq lekin biz eng kerakli yo'nalishlar haqida gaplashamiz xullas keling bitta aytib ketaman brending bu nima bu bitta kompaniyani brendi yaratishda ishlatiladigan dizayn uni logotipi va фирменный ranglari keyin esa reklama grafikasi smm banner ijtimoiy tarmoqlarga ishlatiladigan dizayn mani shaxsiy fikrim bo'yicha bu eng uh, mashhur yo'nalish deb o'ylayman o'zbekistonda va lekin uh, barcha yo'nalishlar katta talabga ega o'zbekistonda va uh, har bitta yo'nalishda uh, mutaxassislarga talab katta ya'ni ish topish umuman muammo um, emas har bitta kompaniyaga kuchli uh, smm yoki grafik dizayner kerak bo'ladi keyin esa foydalanuvchi interfeysi а так uh, smm aytdima bu ijtimoiy tarmoqlarga ishlatiladigan yani dizayn misol uchun instagramda post qilasiz mio uchun o'quv markaz qanaqadir bilmadim aksiyasi ketyapti u o'shanga o'shanga tegishli shunga tegishli bo'lgan bitta post qilsa unda smm dizayner esa post yaratadi biz aynan shu shusifda post yaratishni o'rgatamiz instagram uchun yokida xuddi shu postni siz xohlasangiz telegramga facebookka ham ishlatsangiz bo'ladi keyin esa foydalanuvchi interfeysi ya'ni mobil ilovalarga shu user interfeys yaratish shuni ham grafik dizayner qiladi keyin bosma bu ya'ni uh, print princshoplarga to'g'ri keladi poligrafiyalarga misol uchun bu vizitka flayer yoki bukletiklarni dizaynni qilish shu qog'ozga pechat qilinadigan narsalar uchun dizayn yaratish uh, keyin esa qadoqlar dizayni bu product dizayn deyiladi ingizchasiga ya'ni uh, misol uchun bu yerda biz suratna ko'ryapmiz stakanga bitta dizayn yaratilgan bitta chiroyli mana xalkimi yashil xullas odamni dizayn yaratilgan va shu misol uchun mahsulotdagi dizayn yaratish ko'rinish berish qadoqlar dizayni bu ham judayam katta talabga ega o'zbekistonda ishlab chiqarish bilishingiz bo'yicha o'zbekistonda juda judayam rivojlanib kelyapti va har bir ishlab chiqariayotgan mahsulot uchun albatta dizayn kerak bo'ladi keyin ilyustrator bu mana shunaqa rasmlarni yaratish degan illyustrator yoki shu bor rasmlarni elektron formatga o'tkazish va shunaqa il illyustratsiyalar qilish oltita yo'nalish lekin a, aynan bugun biz a, reklama grafikasi haqida gaplashamiz smm bannerlar bu ham juda yam qiziq siz xohlagan yo'nalishingizni tanlasangiz bo'ladi har bitta yo'nalish o'ziga yarasha zo'r deb ayta olaman lekin aynan bitta yo'nalishn tanlang deb sizga maslahat bermasdi bir nechta yo'nalishlarga ega bo'lsangiz siz mногопрофильный mutaxassis bo'lasiz va ish topishingizga osonroq bo'ladi va ko'proq zakazlar olib har xil yo'nalishlar bo'yicha zakazlar olib uyda o'tirib ishlasangiz ham siz, bo'ladi frilanslar hozir juda judaham ko'p bo'lib ketgan oxirida frielans qanaqa qilib zakaz olish to'g'risida ham dars sizlarga olib beramiz u darsda -də qanaqa qilib bu kasbda pul topish to'g'risida ham eslatib o'tib ketamiz xullas siz o'ylashingiz mumkin mana qaranglar yo'nalishlar ko'p ekan qaysi birini tanlaydi deb o'ylashingiz mumkin aynan bittasiga yopishing deb aytola o'ziz xohlaganingizni tanlashingizni maslahat beraman ko'plar aytadi smmda juda judayam ko'p pul ayinadi smm qilish kerak va hokazo yo'q hech qachon bu kasbda o'zi it sohalarda pul uchun kirmang chunki faqat pul topishga kirgan odam dizaynni uncha sevmaydi desa ham bo'ladi dizayn sevgan odam faqat ko'p pul topib keta oladi faqat pulni o'ylasangiz dizaynni unutib qo'yishingiz mumkin shuning uchun mehr bilan bu kasbga kirisangiz va mehr bilan o'z dizaynini yaratsangizgina siz yaxshi mutaxassis bo'lasiz keyin yaxshi mutaxassislar o'zinlar bilasizlar yaxshi pul topishadi okay ya'ni qaysi yo'nalishdan boshlagan yaxshiroq o'zingizga yoqganidan lekin hozir esa biz smmdan boshlaymiz keyinchalik siz xohlagan o'zizn yo'nalishingiz bo'yicha ishlab ko'rsangiz bo'ladi o'rgansangiz bo'ladi eng asosiysi bu instrument misol uchun instrumentni o'rgandingiz o'sha instrument orqali siz ham qadoqlar dizayni ham bosmani dizayni ham reklama grafikasini qilasiz ham brending qilasiz eng asosiysi bu shu instrumentni o'rganish eng asosiysi instrumentni o'rganish shunda siz hozir fokus ushlang xullas davom etamiz ya'ni o'zizga yoqqandan boshlang kimdirni maslahatiga aynan qadam eshitib bitta yo'nalish tanlamang va pul de bitta aynan konkret yo'nalishni tanlamang ko'p yo'nalishlarga ega bo'lsangiz o'zigizga kattakon plyus keyin dizaynerlar qanday dasturlar bilan ishlashadi misol uchun har bir yo'nalishda o'zining maxsus dasturlari mavjud masalan smm dizayner uchun fotoshop trи d dizayner uchun tri d max blender va boshqalar uh, motion dizayner uchun premier pro uh, yoki after effects ishlatiladi veb dizaynerlar figma programmasi ishlatishadi va hokazo adop fhotoshopni barcha dizaynerlar bilishi shart shuning uchun biz shundan boshlaganimiz yaxshi ya'ni bizning kursimizda biz fotoshopni ishlatamiz va Photoshop orqali smm dizayn yaratishni o'rgatamiz fotoshop bu ham katta programma ichida ko'p narsani qilsa bo'ladi o'shaning uchun har bitta dizayner uchun fotoshopni bilish bu juda ham foydali shuni eslab qoling xullas biz nimani bildik grafik dizayn bu oddiy qilib aytgan tasvirlar orqali fikrlar ma'no va qadriyatlarning ko'rsatish oltita tur bor brending smm ui uh, bosma qadoqlar dizayni illustrator. mana shu yo'nalishdan biz hozir smmni o'rganamiz qaysi uh, yo'nalishdan boshlash u o'zingizga bog'liq lekin biz hozir dan boshlayapmiz keyinchalik siz boshqa yo'nalishlarni o'ziz o'rganib ko'rsangiz ham bo'ladi uh, dizaynerlar qanaqa dastur ishlatadi? biz Photoshop ishlatamiz Photoshopni qanaqa qilib uh, o'z kompyuteringizga ustanovka qilish to'g'risida dars ham bor uh, Shunda mana shu videoni tagida biz silkani qo'yib qo'yamiz o'sha silkaga kirib o'rganing va o'z kompyuteringizga albatta bu bizni shartimiz siz fhotoshopni ustanovka qilishingiz kerak chunki keyingi dars ya'ni ertaga biz xurobika bizani dizaynimiz bilan boshlaymiz u darsda uже fotoshopda ishlaymiz sizga amaliyot uchun fhotoshop kerak bo'ladi pfotoshopni yaxshi tarafi juda ham kuchli kompyuter kerak emas oddiyroq kompyuter ham bo'laveradi o'rtacha kompyuter ham bo'laveradi desa bo'ladi misol uchun siz agar 3D dizayner bo'lsangiz siz 3 d Max programmasida ishlamoqchi bo'lsangiz is, u programma uchun yana kuchliroq kompyuter kerak unda оперативный память kattaroq bo'lishi kerak chunki og'irroq ma'lumot bilan um, so, ishlaydi siz motion dizayner bo'lsangiz u juda ham uh, kuchli programma ishlatishadi ular motion dizaynerlar uh, Premiere pro After Effects aftorfear uchun kuchliroq kompyuter kerak lekin biz hozir grafik dizaynerlikni o'rganamiz va grafik dizayner uchun judaham kuchli programma kerak emas bugun bizni hozir birinchi teoriya darsimiz ertaga уже praktikaga o'tamiz xudo xohlasa hozir sekin boshlayapmiz устаноvка qilib tushunchaga ega bo'lyapmiz va keyingi ikki kun siz уже boshlaysiz va ikki kun ichida keyingi ikki kun ichida siz birinchi ishlaringizga ega bo'lasiz birinchi ishlaringizni qilasiz smm bo'yicha xudo xohlasa um, shunda bizani qisqa darsimiz tugaydi sizda asosan ko'p vaqt amaliyot oladi dars esa uncha ko'p vaqt olmaydi ko'p vaqt sizda bu dizayn yaratish oladi xudo xohlasa keyin ikki kundan keyin уже birinchi ishlarizga ega bo'lasiz va kichkina tакой mini portfolio bilan chiqasiz portfolio nimaligini bilmasangiz oxirgi darsda biz portfolio nimalik va qanaqa uni yaratish to'g'risida ham dars olib beramiz okay hammaga rahmat sizlarga birinchi navbatda sabr tilaymiz siz shu kurs orqali biror nimani o'rganib chiqqan bo'lsangiz demak biz to'g'ri yo'nalishdamiz va to'g'ri yo'ldamiz shuning uchun sabr bilan shu darslarni ko'ring va yangi narsalarni o'rganing ertaga praktika darsimiz bo'ladi bugun теория darsimiz o'z yakuniga yetdi hammaga salomatlik tilayman va xudo xohlasa sizlardan zo'r grafik dizayner chiqadi salomat bo'linglar xayr